Chevrolet Spark кузовы. ДТП болган, көрасызлар? Орқа қисмлари пачоқ болган. Буни восстановление қилиш қимматга айланади, биласизлар? И ҳам покраска бўлади. Краска сепла, то есть. Шунинг учун Uzavto Trading Center'da кузовлар енгиси келган. Так что, агар вдруг кимдир yonidan urgan bo'lsa yo eshiklaringiz pachoq bo'lgan bo'lsa, o'ylab ko'ringlar, agar sizlarga kerak bo'lsa, yangi kuzov qo'yasizlar. Yangi kuzov qo'yganda mashina nechinchi yil bo'lgan bo'lsa, o'sha yil texpasportga urib beriladi. Masalan, hozir avtomobil Spark DTP bo'lgan, ko'rasizlar, kuzov rangi oq. Lekin sizlar choko yoki mokri kerak sizlarga, to'g'rimi? Trading Center'ga murojaat qilasizlar. Qanaqa rang kerak bo'lsa, zakaz qilasizlar i ustanovkasini kelishib olasizlar. Hozir danni moment men sizlarga narx-navosini yozib qo'yaman. Opisaniyasini yaxshilab o'qinglar. Har bitta avtomobilni narxi yozilgan bo'ladi, kuzovlari. I xohlagan rangini tanlab olasizlar. Atak DTP'dan har bittamizni xudo o'zi asrasin. Vudruk agar kimdadir boshidan shunaqa narsalar o'tgan bo'lsa yoki tanishlaringizga yoki og'aynilaringizga aytishlaringiz mumkin, что кузов qivorgan yaxshi, chem восстановление qilgandan ko'ra.